Assalomu alaykum aziz ayollar. Bugun siz bilan hayotimizda juda tanish, lekin ko'pincha e'tibor bermaydigan bir holat haqida gaplashamiz. Bu stress. Hamma ayollarda u bo'ladi. Ba'zida bolalar, ish, uy yumushlari, ba'zida esa shunchaki ichki bosim. Ammo yaxshi xabar shundaki, stressni kamaytirish uchun dori shart emas. Tabiatning o'zi bizga yordam bera oladi. Nafas olish mashqlari. Stress paytida eng oddiy, lekin eng samarali narsa chuqur nafas olishdir. Har kuni 5 daqiqa davomida shunchaki 4 soniya nafas oling, 4 soniya ushlab turing va 4 soniya sekin chiqarib yuboring. Bu tanani tinchlantiradi, yurak urishini sekinlashtiradi va miyani osoyishtalikka olib keladi. O'simlik choylari. Tabiatda stressni kamaytiruvchi ko'plab o'simliklar bor. Masalan, rahimli melisa, limon balzami, lavanda, arpa bodiyon, zanjabil hamda romashka choylari. Bu choylar asabni tinchlantiradi, uyquni yaxshilaydi va kayfiyatni ko'taradi. Tabiat bilan aloqa. Agar imkoningiz bo'lsa, har kuni 15-20 daqiqa tashqariga chiqing. Daraxtlar orasida sayr qilish, qushlarning ovozini eshitish yoki shunchaki derazadan osmonga qarash ham stressni kamaytiradi. Tabiat bu eng kuchli terapiya. O'zingiz uchun tinch daqiqa yarating. Kun davomida atigi 10 daqiqa o'zingizga ajrating. Choy iching, sevimli musiqangizni tinglang, shunchaki jimlikda, sessizlikda, ovozsizlikda o'tiring. Bu vaqt sizning ruhingiz uchun nafas olishdir. Tana harakati va massaj. Yengil harakat, raqs, yoga yoki shunchaki cho'zilish mashqlari stressni kamaytiradi. Agar imkon bo'lsa, haftada bir marta massaj yoki issiq vanna qabul qiling. Bu tanangizga dam, ruhingizga osoyishtalik beradi. Aziz ayollar, xulosa qilib aytganda, shuni unutmangki, siz kuchli bo'lishga majbursiz degani dam olmasligingiz kerak degani emas. O'zingizni sevish bu eng katta davo. Bir piyola choy, tinch nafas, tabiat hidi hammasi sizni yangilaydi. Stressni emas, hayotni his eting. O'ylaymizki, bu videomiz biroz bo'lsa-da siz uchun foydali bo'la oladi. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha o'zingizni hamda salomatligingizni asrang. What?